Uylangan bo'lsam, it bo'lay. Ichkariga kirib, hammasini ochiq oydin gaplashib olamiz. Nima? Siz aytganim yo'q, oydin gapda aytyapman. Yuring, gaplashib olamiz. Hey, aka, yonasini dadammi? Как раз bitta ikkita oldiradigan narsam bor edi. Dadamga mazza qilib oldirib olsam, qo'lga tushdingizmi, dada? To'yimizni dang'illatib qilamiz. Anvar Sanayevni olib kelaymi to'yimizga? Rostdan uylanmaganmisiz? Opajon, salfetka oling. Rosa qiynalib qoldik. Uyda ayam bilan o'zimman. Bugun bog'chamizni yo'qotib qo'ydik. Opajon, Влажный qancha? 100 ming. 100 mingga meni yigitim влажный olmaydi. Yaqinda to'yimizni qilishimiz kerak. Mayli, bitta oyda жалко ketarkanda. Ma, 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 100 ming. Ma. Sizlarga havasim keldi. Namangandagi eng zo'r oshxona Ahmad doda tabada taba yeb o'tiribsizlar. Biz uyda ayam bilan och o'tiribmiz. Bunaqa quva shashlikni ham nimaligini bilmaymiz. Mayli, влажный olmasangiz, bitta oyda жалко ketarkanda. Onangni, ma, yana 100 ming. Ma. To'g'risini aytsam, sevgilaringga itday havas qildim. Bitta rasmga tushib olay. Hayat şaşırtır hep zaten. Ha, aytgancha, telefon olmaysizlarmi? E, onasini emsin, ha? Mana shu telefon haramingni qanchaga sotasan bizga endi? Sizga 500 dollar, dadajon. Dadajon? Ha, dada dedi, bu meni qizim. Ketsang, любой joyingga ketaver. Bitta qizim bor, 10 ta o'g'ilga tatiydigan. Qizim, sen ham qayerga borsam ko'timdan dum bo'lavermagin. 1, 2, 3, 4, 5. 500 dollarmi? Agar shundan keyin ham mashinadagi masalalarni ayangga yetib borsa, big'illatib, hamma yoqni sindirib, chachib haramini chiqarib yuboraman. Bor, yo'qol, maktabingga ket. Nima deb o'ylaysizlar? To'g'ri ish qildimmi?